vodi saldo sa kanala. Takdim etadi. Do'stlar, mazkur so'ragilar bo'lsa, mana sizlarga mazkur qora Lacetti so'ragan obunachilarimiz bor edi, voha tomonliklar. Matiz so'ragan aka-ukalar uchun mana sizlarga Matiz avtomashina 2012-yilda ishlab chiqarilgan. Navrotlari bor mashinani 4000 ga gaplashilar ekan. Bankga 5000 ni tevasdan 6dan o'tib beramiz. 6dan ozgina tushib beramiz. Variant nima bo'ladi aka? 3-chi pozitsiya avtomat korobka, navrotlari bor mashinani 4.5. 4.5 kami bor. 4000 puli borga mana sizlarga Epica avtomashina. Bank sizga naqd pul beradi, o'zlari bo'lib to'lab beraveradi. Bankga bermaydi. Xo'p, balolar holatlari yaxshi. Bezrasxot olib binadi. 5000 ga beramiz. Mana shu mashinani xarid qilib olishlaring mumkin. Mana. Qadrli do'stlar, siz chet elda yurib, ota-onangizga yetarlicha e'tibor qarata olmayotganingizdan o'ksimoqdamisiz? Endi bu muammo emas. Biz kanalimizda Musofirning onasi loyihasini tashkil etganmiz. Loyihada obunachimizning xonadoniga borib, obunachimiz nomidan ota-onasiga yoki bo'lmasa yaqinlariga sovg'a ulashamiz. Agarda siz ham biz orqali yaqinlaringizga sovg'a yubormoqchi bo'lsangiz, ekraningizdagi raqamlarga murojaat qiling. Keyingi manzil sizning xonadoningiz, keyingi sovg'a sizning onajoningizniki bo'lishligi mumkin. Ko'nglimga orzular solgan qishlog'im. Matiz so'ragan aka-ukalar uchun mana sizlarga Matiz avtomashina 2012-yilda ishlab chiqarilgan. Krolada bor ekan, kapotda bor ekan. Qolgan joylar toza. Xo'p, holati a'lo darajada. Qancha yurib qo'ydi aka? 175 000 yuribdi, xo'p. Metan, rul gidravligi, akkumulyator, bez konditsioner bu, prostoy emas halqali. Yurganini aytdik. Mashinalar qolgan joylar toza. Odam million bo'lib ketdi hozir. Bozorda yurish ham qiyin. Xo'p, mashina mana bu yoqlar. Chiqol toqasiz, lelonim qilasiz. Nimaniki? Kobaltiki. Yurgani 177 000. AD sistemasi bor. AD sistemasi bor. 2012 aka. Shuncha. 2200dan tushib beraman. Boshqa qanaqa? Mana 2012 177 000 yuribdi. Kapot qirg'og'ida ozgincha bor. Naqada bor sumka bo'lgan 65 tali metali bilan narxini 4200dan o'tib beraman deyapti aka. Aka, variantlar nima bo'ladi? Variant bir oygacha o'zi beraveramiz. Ozmoz yetmasa mayli gaplashaveramiz. Bankka ham beraveramiz. Bankka ham gaplashilaveradi. Barter bo'lsa barterga ham kelishaveradi. Qanaqa mashinaga aka? Devoga-da. Qanaqa O'zbek mashina bo'lsa gaplashilaveradi. O'zining nomida bo'lgan mashinaga barter qilaveramiz. Xo'p. 12. Nima chiqimi bor aka? Hech nima chiqimi yo'q, bitta gaz quyib shopir kerak meni. Olib binadi deng. Telefon nomeringizni aytib yuboring. 90-lik. 288 588 8300. Qaytdan sizga? Qaytdan Qo'qon. Qo'qonni o'zidan ekanlar. Mana sizlarga Matiz so'raganlarga Matiz. Spark so'ragan obunachilarimiz bor edi. Iltimos sizlarga mana Spark 2012-yilda ishlab chiqarilgan 2-chi pozitsiya. Krilo. Qolgan joylari toza. Xo'p. Tulti bor, kichkina motor, pozitsiya 2. Bunda abiz bo'lmaydi, konditsioneri bor, gidravlika ko'rib turibsizlar. Moyidimi aka? Yemaydi. Telkor akkumulyator. Xo'p. Ichiga o'tmaganmi? O'tmagan. Yaxshi. 2012, 2-chi pozitsiya, 104 000 yurgan ekan. Benzinni o'zi deng. Benzinni o'zi. Sakadiska balon holat yaxshi, 14 kul bor dedik. Xo'p, akani o'zi mingan mo'ljalda, chunki rul Mers rul. Mana 104 000 avdi sistema qo'yilgan Pioneer rычаг. Xo'p. Mana unaqalar ham bor ekan. Zadnik kamera. Yoshroq unaqalar minsa mashinaga sal ahamiyat beradi. Qarab yuradi. Navrotlari bor mashinani. Holat yaxshi. Oh. Benzin dedik. Aka sal kelishtirib aytasiz, tezroq qilamiz, xohlasa. Beramiz aka. Qancha dedingiz?
5 yil boramiz. Jitchi o'tib beramiz. Naq sanagan odamga. Ozmoz. Naq sanagan 5 yil boramiz. Bo'lar ya? Bo'lar. Variant nima bo'ladi? Variant yo'q. Bankchi. Bankda desa bo'ladi. Bankga gaplashilar. O'z nomingizdami endi bu aka? Bo'ldi. 2012 104 ming yurgan benzinni o'zi navrotlar. Ishtimasini olib qolmaysizmi ishqilib? Ko'rsatib qo'ydim-da hamma narsani. Bo'ldi. Zapasi ham bormi ishqilib? Zapas balon ham bor. Qilib beraverasiz. Zapas balonlar bor. Xo'p, balonlar holatlari yaxshi. Bezras xot olib binadi. 5 mingga beramiz. Telefon nomeringiz? 33lik. 111. 99-11. Endi bank bunga qancha pul berishligi mumkin? Aka, voha tomonlilarga ham bank so'rasa beraverasiz-da, to'g'rimi? Beriladi ana. Xullas, 2,5 ming, 2 ming puli borga bank pul beradi bu mashinaga. Voha tomonlilar so'ragan edilaring, mana sizlarga berar ekanlar. Nexik so'raganlar, 2010 kapotda kraska, eshikda, orqa eshikda, o'ng tomonda kraska, qolgan joylar toza, lyuks konditsioner, Ru6 motor, moy yemaydi, yangi akkumulyator. Xo'p, kapotda dedik, martaga o'tmagan, yaxshi. Chokka ayrilmagan butun. Gidravlika pompasi yaxshi. Xo'p, demak, mavitlar ham 2680. Yaxshi, çok yaxshi. Konditsioner ishlayapti maki? Metani temir-a? Temir metan. Qancha yurgan dedik? 280 ming. Bardoy qizil rangdagi. Balonni holati yaxshi. Balonlar yangi. Xo'p. 260 ming yurgan dedik. Chixol. Yaxshi chixol, lelonim qilasiz. Avto sistemasi va ichkarida chiqim ko'rmadim. Yaxshi. Bitta lelonim qo'ysangiz bo'ldi. Bagajnik ochib ko'rsatamiz. Svarka emas, uzilmagan. Nima bilan ochib, u qilib, bu qilib ko'rsatib yuborganimgacha bitta mashina 3 daqiqa oshiqroq vaqt ketib qoladi. Shuning uchun bir qator ko'rsatib, holatlarni asosiy joylarga ahamiyat bergan holatda ko'rsatib chiqishga harakat qilyapman. Ko'proq mashinalarni kamchiliklarini kommentariyada yozib qoldiringlar. Mana bitta ko'rsatmayapsan desalaring, xudo xolasa ana shularni ko'rsatishga harakat qilaman. Bu mashinani narxini hozir aytadi. Qancha dedingiz aka? 4,5. 4,5 kami bor. Qanchaga bermadingiz? 2200 ga bermadim. 2200 ga bermadingiz. Ozmoz kami bor ekanda, naq sanaganga beraverasizmi? Alki, gaplashaveramiz. Eshik bilan mana shu yerda ozgina bor, kapotda. Variant nima bo'ladi aka? Mashina. Variant. Gaplashaveramiz endi variant. Kelishilaveradi, kam ketigini gaplashilaveradi. Xullas 2010 260 ming yurgan mashinada eshikda va kapotda ustida bor ekan, tirikchilik emas ekan, o'zlarining nomlarida ekan. Mashinada bitadi xullas, generalniy ekanlar. 4 ta balon yangi, hadoylar zo'r. Endi bir 2,5 ming puli borga gaplashilaveradi. Xaridorlar bor, shuning uchun akani ko'p savolga tutmadim. Telefon nomeringizni aytib olasiz. Bitta kraska bor xolos. Nomeringiz? 94. 94. 441. 441. 0406. 0406. Qaytdansiz aka? Yangiqo'rg'on. Yangiqo'rg'ondan. Bo'yda tumani? Farg'ona viloyati Bo'yda tumani Yangiqo'rg'onlik akamizniki ekan. Mana bu 4,5 kami bor, 2010 Las Nexi 2. Qora Lacetti so'ragan obunachilarimiz bor edi, voha tomonliklar. Mana hozir anshi so'raganlar. Iltimosingizga binoan ko'rsatamiz. 2009-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Kapot. Kapot. Kanot deyilyapti. Aka, bu polli emasmi? Polli emas-a bu? Polli emas. Motor moy yemaydi deyishdi. Xo'p, metani bor. ABS, gidravlika. Nimasini aytay buni endi? Motor moy yemasa. Bir zo'rodan ko'rsatib qo'yamiz mashinaning holatini. Balonning holati o'rtacha, sal eskirib ham qopti. 460 ming kilometr yurgan ekan. Pozitsiyki. Pozitsiyki, lelonim qilasiz? Chixoli bor. Chixol bor, avto sistema bor. 460 ming kilometr yurgan dedik. 2009 Lacetti qora rangdagi. Xo'p.
Mana. Gizsalik temir zapas. Yo zapas. Xadoylan yaxshi dedi. Aka taksichilik qilardi. Hozir narxini so'rib ko'ramiz. Pulini nech pul deyapmiz aka? 6000 o'tib beramiz. 6000 o'tib berasiz. Motorlar qo'yilgan. Umuman moyimaydi. Xadoylari yaxshi. Zo'r. O'z yo'lda yurib turasiz, to'g'rimi? 7 millionga qilindi yaqinda. Narx sanaganga 5000 ga bera olamizmi? Yo'q. Balat. 5000 deb yubarsa, 6 dan o'tib beramiz. Ha, 6 dan ozgina tushib beramiz. Variant nima bo'ladi, aka? Bankchi. A, bank qilib beraveradi. Bankga gaplashilaveradi. Nima chiqimi bor endi, aka? Chiqimi shu 4 ta balon qo'yish kerak. Bo'ldi, boshqa chiqimi yo'q. Endi o'ziga moslab. Lekin bu ham yursa bo'laveradi, balon ham. Yuribdi-ku. Ja, unaqa ham emas. Xo'p, demak 6000 kami bor, mablag' yetdi. Buni bilmaymiz, qanaqaligini. Telefon nomeringiz. 99lik. 909 7702. O'zingiz nomingizdami, aka? General. General. Bo'ldi, aka, sog' bo'ling. Do'stlar, Qo'qon mashina bozorida Lacetti so'raganlar, mana Lacetti gender qilingan 2010 3-chi pajsi avtomat korobka 30-40% kraskalari bor ekan. Hozir Xardor keldi. Bu yoqda biz syomka qilishni boshladik. Xardor ham keldi, savol javob qilyapti. Shuning uchun akani bezovta qilmayman. Ma'lumotlarni oldim. Motor moy yemas ekan, konditsioner ishlar ekan. Metan, temir metan, ABS, Delco akkumulyatori. Mabla endi gender qilingan hisobiga bo'ladi. Bundan tashqari yana bor ekan. Xo'p, bir zo'rlab ko'rsatib qo'yamiz mashinaning holatini. Aka, xadoylari yaxshimi? Xadoylar zo'rmi? Balon o'rtacha. Pult. Mejigar pult bor. 3-chi paysa dedik mana. Lyuk. Mers. Mers rulmas ekan. Xo'p, 219 ming yurgan ekan. Pechka ishlab turibdi. Audi sistema, avtomat korobka. Mers bar. I chixolni taqib olasiz, lelonni qo'yib olasiz. Video registrator bor. Yaxshisidan o'rnatilgan ekan. Ana. Demi yaxshi. Ana. Xullas, do'stlar, xudo xolasi qoralas et so'raganlar bor edi, barterga so'ranglar deganlar bor edi, Surxondaryo tomonlik, Sirdaryo tomonlik patentchiklarimiz so'ragan edi. Shu tomonlarga barterga yoki variantga bo'ladimi degan edilar. Aka, narxini nech pul deyapsiz buni? 8000 so'm. Xo'p, 8 kami bor. Bo'ldimi savdo yo birinchi bozor bu? Yo, savdo bo'lgan yo, aka, ko'rdim. Birinchi bozording? Variant nima bo'ladi? Yo, variantga bermayman. Bankgacha. Yo, bankga beraveradi. Bank sizga naqd pul beradi, o'zlari bo'lib-bo'lib to'lab beraveradi. Bankga beraveradi. Gaplashilaveradi unga. Sizga bitta savol aka, nima chiqimi bor hozir buni? Chiqimi yo'q. Olib minaveradi. Bo'ldi. Endi bank 4000 puli bor, qolganini beraveradi. Telefon nomeringiz aytib yuborasiz. 91lik. 146. 34. 94. Qaytansiz? Chukopridan. Chukopridan. General yo o'zida? Genda mashina. Genda. Bo'ldi, aka, sog' bo'ling. Xullas, bez rasxod 2000 219 ming yurgan dedimmi? Qancha yurgan dedim? 219 ming yurgan, 30-40% kraskasi bor. 3-chi pajsi avtomat korobka, navrotlari bor mashinani. Narxi 8 kami bor ekan, 4000 ga gaplashilar ekan bankka. Epica so'ragan aka-ukalarimiz bor edi. Mana sizlarga Epica avtomashina 2011 dedi aka. 2011. Kraskasi mana shu yerda. Mashina o'zi, qolgan joylari toza. Qancha yurdi mashina aka? 123 ming yurgan. Alyuminiy chugunli, qaysi motor? Chugunli. Chugunli. Xo'p. Konditsioneri bo'ladi. ABS mana bu qirg'oqda bo'ladi, mana bu. ABS mexanika dedik buni. Moy yedimi, yemaydimi? Yemaydi. Metani temir? Propan. Propan mı? Propan. Xo'p. Demak, balonlari yangi balon. Yangi balon. Xadoylari yaxshi, aka?
Hadi oyları zor. Kaçı yürgen dedik? 123.000. Yürgeni hem kem. Salonda kalatı. Kurjini, yakşı. Bir oğları. Mekanike dedik. Çık kalatı güzel, hullas. Epika sonra gelirler. Ha ha. Kaysı bir ana? Kattivalı? Çetta mısınız? Hoş bunu oğlayalım mutlaman ki. Bana. Prapa 65 tane ya kenar ki? 50 tane. 50 tane mi? Bana. Onlar güzel. 50 tane değil. Bir de tuğulursa kaç yürü yaptı zaki? 452 dalniga yuradi. Xo'p aka, bechiqim. Olib gazni quyib yuraversin. Pulini nech bil deyapmiz? 8000 kami. 8000 dan o'tib beramiz. Variant bo'ladimi? Hamma yo'q, bo'lmaydi. Qancha puli borga gaplashamiz? 4000, 5000. 4000 puli borga 1 yilga bo'ladimi? Yo'q. 3 oy. 4-5 oygacha nar borsa gaplashamiz. Xullas, mana ham variant voha tomonlilarga beramizmi? Yo'q. Bank bo'lsa beriladi, gaplashiladi. Bo'ldi, xo'p. Demak, telefon nomeringiz aka? 93lik 414 33 32. Do'stlar, 4000 puli borga mana sizlarga Epica avtomashina. Bez rasxod olmasa qilib minasiz. Captiva so'ragan mana sizlarga 2011-yilda ishlab chiqarilgan mazkur avtomashinamiz. Kapot, qanot, eshik. Suyaklar butun. Ichiga o'tmagan. Çiğot mu? Kaç yürüdü? 70. Bu 3-2 motor bol işgeri adasın. Şuna kadar 3-2 motor. Propan koyulgen. Ne işte aliyendu? Balonun halatı yakışı. Orka eşikdi. Aşı çap tomanda orka eşikdi. Borakan. Ne kası? Kras kası. Aittik. Trabek 77.000. Avtomat karobka. Avtomat karobka. Kojini. Uzunu gidip durup da Leloğlu'nun kılınmayan yanarken halatları yaksın. 77 mi yürüdü Tolos? Avtomat karolukı. 2011. 2011. Propan tayga qo'ygan bo'lish kerak adashmasam, hozir ko'rsataman. Asidini mundoq chiqarsangiz bo'laveradi. Mana propan. 293. Topilini nech pul dedik? 13000 kami bor. Variantlarga gaplashiladimi? Naqdgami? Faqat naqdgi. Bartergachi. Qanaqa O'zbek mashinalar Cobalt sentri bo'laveradi, gaplashilaveradi. Xo'p. Variantga berilmas ekan, bank qilib beraveramiz, to'g'a? Bankga gaplashilaveradi. Bechiqim olib masa qilib minaveradigan holat. Qancha 13000 kami bor dedik. Cobalt sentri shunaqa mashinalar bo'lsa barterga bo'laveradi. Telefon nomer, mashina nomermi? 91lik 224 20. Raqamiga murojaat qilsalaring, mana shu mashinani xarid qilib olishlaring mumkin. Mana. Do'stlar, mazkur so'ragan bo'lsa, mana sizlarga mazkur 1991-yilda ishlab chiqargan mazkurchimiz. Hozir 30% kraskasi. 5% emasmi? 30% kraskasi. 91-yil chiqib turib, endi bozorga chiqdi. Birinchi bozor. Moyidimi, yemaydimi? Yo'q. Yaxshimi? Ketdi. Metani bor ekan. Akkumulyator, yangi akkumulyator. Hop, moyimiz. Bitta unaqa qiling, kaltini oching, yurishini bitta ko'rsatib qo'yaylikmi? Kaput yopib qo'yiring. Hadoy qanaqa aka? Hadoylar zo'r. Balon yaxshi. Yurishi yaxshi, tiniq. Zo'r. Yoping aka. O, yo'q, unaqa qilib yas. Yurish zo'r. Ovozlarni jichi yurib turasan aka? Holatimni yurgan holatini ko'rib, odamlar ham sal yurak jizillashi mumkin-da. Yaxshi ekan. Xo'p, metani bor ekan. Prisepi ham bor, mashinani, prisepi ham bor. Talizno'y deyladimmi? Ularni shunaqasi.
Metanam 100 senelik. Kiçin ama seken, koptadan eken. Kadı oylarını yaksındık. Değil mi? Hazır bir çıkımı kurmadı mı ki bunda? Biz biraz kut. Olup minora diyon. Hop eke, keliş elik. 15'ten 30 biraz. 15'ten 30 biraz, Pırsepe bilen biraz mı? Yok, Pırsepe bilen 18 biraz. Kımat ayet koymayapsın mı? Evet. Sal yakın rak kılıp ayet orayın. Yaksın, keliş elik. Pırsepe kanakı indi, 2 kıldırak yok. 2 kıldırak, yenge Pırsepe. Bu oldu, hop. Simitleri geçer, 4 kıldırak. İşliydi, hemen arsa. Evet, 15 kama var, Pırsepe yan var bunu, onun da kamaz. Sal başka çarak. Yenge mi? Yenge mi? Yenge mi? Pırsepe bilen bosa, 18 kama var eken. Uzile de miyim daha ki bu? Yürüyüşünü koordinle utatınak. Telefon numarası? 94. 94'lik? 392. 392. 0400. 0400. Hani de Zaporojist var eken.